burgut tog'da ulg'ayadi 5 kitob 13 trek doston qult etib yutindi men sizni bu yerga qo'rqitgani kelganim yo'q esingizni yig'ishtirib birorta ishning boshini tuting shu bilan birga namoz o'qing ana shundagina xayolingizni bemaza narsalar egallab olmaydi domla namoz o'qishni bilmayman dedi doston past ovozda ha gap bunday bugun asr namoziga borasiz ikki soat vaqt bor unga lekin siz yarim soat oldin boring men shu yoqda bo'laman borishdan oldin cho'milib oling qolganini shu yoqda gaplashamiz endi bizga ruxsat deb imom qo'lini fotihaga ochdi doston birdan o'zgardi endi uning hech narsaga vaqti yo'q edi tuni bilan kitob o'qir ibodat qilar kunduzi masjidning bog'ida ishlardi uyqusi juda ham oz edi u o'zini yengil his qilar hayotida ham qandaydir mazmun borda edi xudoga shukur xotiramni hali to'la yo'qotmagan ekanman derdi o'ziga o'zi dada dedi bir kuni qizi bu ahvolda charchab kasal bo'lib qolasiz ey qizim ulgurishim kerak bo'ynimda qarzim juda ko'p ekan mana qara taxminan o'n olti o'n yetti yoshda balog'atga yetgan bo'lsam hozir ellikdan oshganman bir kunda besh vaqt namoz o'qishim kerak edi lekin men o'qimaganman demak qarzlarim bo'ynimda to'planib qolgan agar kuniga besh kunlikni ado qilsam demak bir yilda besh yilnikini ado qilaman o'n yilda ellik yilnikini lekin umrim qanchaligini bilmaymanda balki yetmish saksonga kirish nasib qilar balki besh yilgacha ham yetmasman xudo ko'rsatmasin ertaga omonatimni topshirib qo'ysamchi unda nima qilaman mendan sira xavotir olma qizim deya javob berdi doston mohina ich iç ichidan xursand bo'ldiyu negadir yuragi g'ashlandi qandaydir bir kulfat uning ustiga bostirib kelayotganday ayniqsa kechki paytlari otasi masjidga ketganida uning yelkasidan bir nima bosayotganday tuyulaverdi bu bekorga emas edi mana ikki kundirki arslonning shotirlari uning uyini qo'riqlamoqda o'rganmoqda ro'zani tok ko'rganday bir sapchib tushdi va qo'lidagi kapkirini yerga tashlab yuborib ovoz kelgan tomonga yugurdi o'g'lining eshigini qarsillatib ochib ichkariga kirdi va komilning boshi karavotidan osilib qolganini og'zidan ko'pik kelayotganini ko'rdi voy o'lmasam voy o'lmasam komil komil bolam deya qichqirib yubordi va shosha pisha o'g'lining boshini ko'tarib yostiqqa qo'ydi ana shunda komilning tirikligini nafas olayotganini sezib singlisiga baqirdi bor suv olib kel ikki ayol naq bir soat ovora bo'lib komilni biroz o'ziga keltirishdi bolam yuragimni yording ku shuncha qiliqlaring kamlik qilganmidiki yana boshqa narsa topib yuragimni yorasan dedi ro'za komil g'o'ldiradi uning gapiga umuman tushunib bo'lmasdi biroq ro'za o'g'lining nima demoqchi ekanini anglagandi hozir o'sha zormandadan senga topib beraman deya ko'z yoshini artdi nima u deb so'radi madina e anavi qurib ketgurda sen shu yerda jiyaningga qarab tur men tanishimga qo'ng'iroq qilay tanish eri fattoh norqulovichniki bir paytlar erining o'zi uning telefon raqamini bergandi ismimni aytsang har qanday ishni bitirib beradi lekin oddiy narsalarga ham qo'ng'iroq qilaverma degandi hozir unga qo'ng'iroq qilsa bo'ladi chunki o'g'lining ahvoli oddiy narsa emas bu yerda taqdir turibdi agar o'g'liga vaqtida o'sha narsadan topib bermasa u o'lib qolishi hech gap emas narkomanmi boshqami o'g'il oğul baribir o'g'ilda boymirza aka yordamingiz kerak bo'lib qoldi o'g'lim anchadan beri anavi padaringa la'natidan iste'mol qilib kelarkan hozir o'ladigan ahvolga kelib qoldi yordamingiz kerak chekadiganidanmi boshqasidanmi ish qilib nimasidan bo'lsa ham olib keling dedi ro'za va yosh to'kdi ovozini chiqazib yig'ladi atay shunday qildi boymirzaning ichi achisin dedi ammo boymirza deganlarining birovga ichi achimaydi o'tgan yiling uni onasi og'rib qoldi kasal unchalik chaki ham og'ir emas shunchaki ko'richak edi biroq u onasining inqillab yotganini ko'rganida salgina qorin ham ohvo qilasizmi dedi u shunday degach haqiqatdan ham og'riq to'xtadi ona xursand bo'ldi gaping to'g'ri ekan dedi ammo bu paytda ko'richak yorilgan zahar ayolning ichki a'zolarini birma bir domiga tortishni boshlayotgandi u ertasiga o'ldi onasi o'lsa da boymirzaning bir tuki qilt etmadi shunday odamning birovga ichi achirmidi pulini tayyorlab qo'ying hozir o'zimniki yonimda emas birovdan olaman qimmatroq bo'ladi deb boymirza boy go'shakni qo'ydi boymirza mo'ylov'ini silab iljaydi senga o'xshagan amaldor boylarga o'tirib qolganmi mening maishatim o'zi bugun ishim yurishib turibdi bozorda to'rtta moldan naqd besh yuz so'm foyda ko'rdim dallolarning og'zi ochilib qoldi hammasidan zo'ri o'zimman men bilgan afsungarlarni ular hech qachon bilisha olmaydi u shaharning biqinidagi qishloqda turadi jigulisi bor shokolad rangida yangiligida sotib olgan hozir o'tiradiyu fattoh norqulovichning uyiga uchib boradi axir u yerda uni soqqa kutib turibdi borish ertaroq diydoriga yetish kerak oradan yarim soat ham vaqt o'tmadi eshik qo'ng'irog'i jiringladi ro'za oyog'ini shipshagini ildiyu yugurdi shoshilgancha xalatining ko'krak tugmalarini o'tqazishni esdan chiqazibdi oppoq bo'liqqina bo'lib yarmi ko'rinib turardi boymirzoning ko'zi avval shu yoqqa tushdi erkakda erkak qult etib yutindi garchi taklif etilmasada ichkariga kirarkan opaginam mendan xafa bo'lmaysiz bizning ishni ko'chada bajarib bo'lmaydi nozikda dedi ro'za darvozaning kichik tabaqasini yopganidan keyin boymirza cho'ntagidan bitta gugurt qutisini va kichkinagina selofanga solingan og'irligi bir grammcha keladigan unga o'xshash kukunni chiqazdi bittasi chekadigani ikkinchisi ukol qilinadigani qaysi biridan kerak deya avval ko'zi tushgan joyga yana bir marta qarab qo'ydi ro'za uning ko'zlari aylanib o'rgilayotganini darvozani ochgandayoq sezgandi biroq o'zini bilmaganga oldi shunday qilsa ishi osonroq o'tadi qolaversa birovning ko'zi bir tushgani bilan bir, bir joyi kamayib qoladimi ana ko'chada qanchadan qanchasi atay ochib yuradi atay birovlar ko'rsin deydi ularnikini ko'pchilik ko'radi bu ku bir kishini siylayapti men dedi ro'za o'zini dovdiraganga solib boymirzoning ko'zlariga tikildi ilgari bunaqangi narsalarga sira duch kelmaganman siz nima deysiz qaysi biri yaxshi albatta kukunda lekin oldin bunisidan tatimagan bo'lsa gugurtdagisi yaxshi men bu gapni azbaroyev fattoh norqulovichga bo'lgan hurmat uchun aytyapman yo'qsa qimmatini pullab ketaverardim rahmat yaxshiligingizni fattoh akamga albatta aytaman lekin menga hoziroq pulini berishingiz kerak qancha ikki ming ikki ming dedi roza ko'zlarini ulaytirib aytdimku o'zimda yo'q deb boshqa birovdan olib kelyapman ikkalasi ikki mingmi yo'q kukun to'rt ming bunisi ikki ming ikkovini olaman desangiz olti ming voy bo bo'pti men ketdim siz meni chaqirmadingiz men kelmadim yo'q yo'q shoshmang olaman yuring ichkariga kiraylik ichkarida boymirzo madinani ko'rdi go'zal opasi ham go'zal lekin opasining yoshi biroz o'tib qolgan bu esa yosh ammo bu yoshlik bu go'zallik uning uchun ikki tiyin agar chalg'isa dunyoda uning uchun eng nodir eng aziz eng hurmatli puldan quruq qolishi mumkin ro'za pulni berdi boymirzo go'yoki istar istamay oldi va ketdi buncha basharasi sovuq dedi u ketganidan so'ng madina e ahamiyat berma qilib yurgan ishini ko'rdingku shunaqalarning turqi sovuq bo'lmay kimniki bo'lsin endi nima qilamiz shundan gapir deya singlisiga tikildi ro'za ularning gapini eshitgan komil g'o'ldiradi ro'za o'g'liga nafrat bilan tikildi rasvo sen rasvoligingdan qayoqdagi mollarga iltimos qilib o'tiribman qo'ying opa ha deb bechorani qayg'ayverasizmi oldin chektiraylik undan keyin men tanish do'xtirimga qo'ng'iroq qilaman buni qarangki komil boshini ko'tardi karavotga oyoqlarini osiltirib o'tirdi endi dedi de roza singlisiga eringga qo'ng'iroq qil mashinasini minib kelsin buni ko'chaga suyab olib chiqsak hammaga sharmanda bo'lamiz opa men ts deya roza yuzini singlisining qulog'iga olib borib pul kerakmi senga juda ham ko'p pul madinaning yuragi birdan gursillab urib ketdi ha dedi de hayajonini yashirolmay unda iqbolga qo'ng'iroq qil tez yetib kelsin ungacha doktorning <laughs> bilan gaplashasan to'rt besh so'mini beramiz kasalxonasining yaxshiroq joyini ajratadi kasalxonaning nomi yomon bo'lgani bilan maxsus xonalari bo'lishi kerakku bizga o'xshagan odamlarning bolalari uchun eshitib yuribman kap kattaning bolasi betuturuq ekan mening komilimga o'xshab oxirgi gapi ko'nglini alg'ov dalg'ov qildi shunday oilaya umuman kamchilik yo'q istasa mashina istaganicha pul kerak bo'lsa ko'chadagi oyimchalardan qanchasini boshini aylantirish mumkin ammo bu sabl qolgur kelib kelib qoradorini tanlab turibdi bo'ldi opajon bu yog'idan xavotir olmang hammasini aytganingizdan ortiq qilib bajaraman deb madina telefon yoniga yugurdi komil eshitdi hammasini eshitdi onasi qanchalik pichirlab gapirmasin hayajonning zo'ridan ovozi pichirlashdan balandroq chiqar va komil uning so'zlarini diqqat bilan tinglamoqda edi u tanasiga yordamchi quvvat olgach ancha tetiklashgan va quloqlari ham me'yorida eshitmoqda edi he dedi komil lab lunjini ishqilab meni psixlar orasiga tiqib yubormoqchisiz shundaymi bolangizni undan ko'ra tug'maganingiz yaxshi emasmidi chunki seni katta odam bo'ladi deganman chunki seni odam bo'ladi deganman chunki seni bizning ertamiz bo'ladi deganman deya baqirib yubordi to'lib turgan ro'za he meni ham o'g'ri bo'ladi deb o'ylagan ekansizda deb irjaydi komil bu turishingdan o'g'ri bo'lganing ming marta yaxshi edi kuydirgi harom narsani og'zimdan tiqa berganlaringdan keyin kuydirgi bo'lamanda o'l bu kuningdan battar bo'l ro'za eshikni qarsillatib yopib chiqib ketdi komil unga yalinmoqchi kasalxonangizni boshqa joyingizmi menga farqi yo'q boraman demoqchi edi faqatgina anavi qo'lingizdagi oppoqqina kukun solingan paketchani tashlab keting demoqchi edi biroq ulgurmadi tilini aylantirishga ulgurmadi to'g'ri aytasiz dedi buning o'rniga o'ziga o'zi gapirib kuchim hech baloga yetmay qoldi avvallari zo'r edim ulfatlarim meni maqtashardi zo'r tortasan deb endi tortolmay qoldim endi cho'ntagimda pulim ham yo'q pul beradigan odam yo'q Mana bu menga o'lim tilab ketgan ayol ilgari bolajonim deb cho'ntagimni to'ldirib pul solardi Ish qilib, o'zingga ehtiyot bo'lsang bo'ldi derdi ehtiyot bo'lardim restoranda o'rtoqlarim bilan maza qilardik voy zo'r bo'lardida endi pulim yo'q lekin o'rtoqlarim kutishyapti ikkitasi ketib qoldi qorasini ham ko'rsatmaydi uchtasi bor lekin bechoralarning kuni anavi -koş. qo'sh yonidagi barga qolgan rosa isqir joy lekin ular kalet qilishmaydida men boshlayotganimda og'ayni shu ishingni qo'y birga bir shishalarni bo'shatib yuraveraylik yura deyishgandi ammo men mazasini tatib ko'rib rosa uchganimda ularga bitta proba qilib ko'ringlar dedim gapimga ya quloq solishmadi uf doza sal pastroq ekanda kukunni berishgandami mazza qilardim vo topdim agar bermasanglar bormayman o'zimni o'ldiraman deyman u yostiqqa boshini qo'yib ko'zini yumdi ro'za toqatsiz edi uyga kirdi eshikka chiqdi ro'za kuyovini kutdi madina oshxonada o'tirardi oyoqlarini chalishtirib olib stol ustida turgan likopchadagi pistani chaqardi shuning bilan birga e opasidan undiriladigan pulning hisobini olishga harakat qilardi pul haqida opasiga gap ochmoqchi bo'lardi ammo olmasdi chunki opasi asabiy edi nihoyat kuyovjon iqboljon keldi oldiniga mashinasini bir ikki marta ba ba bitqazdi shundan keyin tushib darvoza qo'ng'irog'ini chaldi opa singil uni ming aylanib ming o'rgilishdi keyin vaziyatni tushuntirishdi bu orada madina ro'zaning ko'zini shamg'alat qildi yaxshigina onim bo'lib turibdi siz opam nima desa xo'p deb turavering deya shivirlashga ham ulgurdi komil o'zi qaror qilganiday oyog'ini tiradi hech qayerga bormayman dedi ammo qarasa ahvol chatoq pochchasi uni sudrab ketyapti shunda niyatini aytdi anavi paketchani beringlar dedi sendan aylansin o'sha paketcha beraman faqat mashinaga minganingdan keyin deya javob berdi onasi u ishonib ishonmay pochchasiga ergashdi mashinaga mindi shu zahoti ro'za eshikni yopib birdan qulfladi ber deya dunyoni buzgudek qilib baqirdi komil ana shu mahal fattoh norqulovich darvozadan kirib keldi manzarani ko'rib dahshatga tushdi o'g'lining chinqirgani esa yuragini o'ynatib yubordi sen itdan tarqaganlar nima qilyapsan dedi ko'proq tortib qo'ygan bo'lsa kerakda yoshlariga yarashadigan ishni qilmaydilarmi deya norozi to'ng'illadi keyin haydovchisini chaqirdi lidaga men bilan yur dedi u sal burni jiyrgan edi so'kish bilan siyladi ortidan o'zingni taroziga solma bundan bu yog'iga issig'imiz ham sovug'imiz ham bir dedi kasalxonaning jonlantirish bo'limini eshigi yonida oqsoch mung'ayibgina o'tirardi u arslonni ko'rishi bilan o'rnidan turdida ko'ziga yosh oldi ha nima bo'ldi ja baquvvat odam edi ku dedi arslon qovog'ini osiltirib xonim qo'ng'iroq qildi men hech narsa eshitmadim birdan qo'lidan trubka tushdi doktor insult dedi javob berdi oqsochi oh, yig'aaralashib ha shu oyim ham jonga tegib ketdi insof degan narsasi yo'q odam ikki oy ham chet elda yuradimi deb arslon eshik tutqichini ushlab tortdi qulf ekan ochilmadi shunda eshikni taqillatdi ichkaridan ovoz keldi nima nimalamay och eshikni dedi arslon dag'allik bilan eshikning kichik tuyuniga ochildi ha nima ishingiz bor deya so'radi oq xalat kiygan qop qora sochlari peshonasini yopib turgan oq yuzli qoshlari terilgan uzun kiprikli qiz uning ko'zlari ko'kka moyil boshqacha edi arslon birdan halqindi vajohati orqaga chekindi adamni shu yerga keltirishgan ekan dedi u biroz ovozini pasaytirib kelmadingiz dedi qiz kipriklarini pirpiratdi xursand xidirovich ha u kishimi qizning yuzida tabassum paydo bo'ldi ha men o'g'illari bo'laman ismingiz adashmasam arslon shundaymi siz qayerdan bo'lasiz sizni bilmagan odam bormi adangizni olib kelishi bilan shu yerdagilar aytishdi lekin afsuski hozir kirishingiz mumkin emas adangiz o'ziga kelgani yo'q ukol dorilarning hammasini qilyapmiz undan keyin doktorlarning aytishiga qaraganda ancha og'ir formasi emish nimaning og'ir formasi insultning oching eshikni 1 daqiqaga mumkinmi mü? shunday doktordan oching buyruq oxangidagi so'z qizni zulfakni tushirishga majbur etdi arslon ichkariga kirganidan so'ng qizga e'tibor qaratdi qadtiq qomati kelishgan yana nozlanib qadam bosar ekan. u otasini ko'rdi ko'zlari yumuq behush yotibdi qandaydir bechoraga o'xshaydi umrining katta qismini amal kursusida o'tkazgan yegani oldida yemagani ketida bo'lgan boyligining qanchaligini ba'zan o'zi ham eslolmaydigan odam hozir bechora ko'rinishda arslon labini tishlab ortiga burildi shunda ko'zi doktorga tushdi uni hamshira qiz chaqirib kelgandi arslonbek yaxshi keldingizmi dedi doktor biroz rangi o'chib boboy odam bo'ladimi dedi arslon uning savoliga javob bermasdan biz qo'limizdan kelgan hamma ishni qilyapmiz umidimiz bor lekin moskvadan professor chaqirtirilsa yana ham yaxshi bo'lardi u tuzalishi kerak shart professorning adresini bering dedi arslon va palataga chiqib ketdi doktor dovdiradi axir qaysi professorni chaqiradi hech kimni tanimaydiku ki. haligi arslon ketish asnosida qo'lini siltadi besh daqiqada top u xuddi o'zining shotirlariga buyurganday buyurdi so'ngra yigitlaridan birini shu yerda qoldirib o'zi iniga qaytdi uyga kirishi bilan qo'ng'iroq bo'ldi lida arsonning ko'nglini ovlash uchun pardoz andosh bilan shug'ullanayotgandi shu bois uning o'zi go'shakni ko'tardi ustozi ekan birdan qovog ochildi va salom berdi odatdagidek alik olinmadi nima qilyapsan deya so'raldi arslon shosha pisha otasining ahvolini aytdi u yashashi kerak moskvadan doktor kerak bo'lsa bugunoq yetib boradi kechgacha uchrashuvdan gapir u o'yindan chiqmoqchi tijorat bilan shug'ullanaman dedi mening odamlarimga teginmasang bo'ldi dedi javob berdi arslon yaxshi tijoratda jinoyat qilib yotibdi har bitta bosgan qadamidan qonun buzilishini o'ylab kulib topsa bo'ladi ammo bu kam uni jinoyat qilishga majburlash kerak odam o'ldirsin bir joylarini yoqsin o'marsin uqdingmi xuddi shunday ustoz singlisi bor ekan nima qilmoqchisan yigitlar bir ikki kunga olib ketishsa fikr yaxshi faqat u bir umrga bog'lanib qolsin akasi ham qaytarolmasin ertaroq xo'p bo'ladi tomog'ingni tiy bilishimcha yoningdagi qizga bog'lanib qolyapsan bilib qo'y ayollarning og'zi bo'sh bo'ladi avvali yaxshi ni. uningning oxirida hamma biror nima umid qilma xo'p xayr arslon birinchi marta abram bilan gaplashganidan xursand bo'ldi har qalay ishim ma'qul keldi ku lekin firdavs mening yoqamdan olganini qo'limdan hech nima kelmaganini eshitganida bormi obdoon so'kardi deya ko'nglidan o'tkazdi tashqariga chiqdi da karavatga o'tirib tutqusini endigina tutatgan edi hamki lida eshikdan chiqdi